Qarindoshda mehr yo'q, oqibat ketdi. Kekkaygan boshimiz ko'klarga yetdi. Qarindoshda mehr yo'q, oqibat ketdi. Kekkaygan boshimiz ko'klarga yetdi. Og'alar inisin birdan unutdi. Sizga nima bo'ldi, ey aziz odamlar? Og'alar inisin birdan unutdi. Sizga nima bo'ldi, ey aziz odamlar? Sizga nima bo'ldi, ey aziz odamlar? Ahvol so'rab kelgani og'alar qani? Otadan kam emas tog'alar qani? Ahvol so'rab kelgani og'alar qani? Otadan kam emas tog'alar qani? Faqat oshno yetib gudratginani. Sizga nima bo'ldi, ey aziz odamlar? Faqat oshno yetib gudratginani. Sizga nima bo'ldi, ey aziz odamlar? Sizga nima bo'ldi, ey aziz odamlar? Qalbimizni shayton egallab oldi. Oramizdan oqibat mehr yo'qoldi. Qalbimizni shayton egallab oldi. Oramizdan oqibat mehr yo'qoldi. Qadrdon oshnolar qaylarda qoldi? Sizga nima bo'ldi, ey aziz odamlar? Qadrdon qondoshlar qaylarda qoldi? Sizga nima bo'ldi, ey aziz odamlar? Sizga nima bo'ldi, ey aziz odamlar? Oqar suv misoli umr ham o'tar. Bemehr insonlar dushmandan battar. Shu narsa qalbimga soladi xatar. Sizga nima bo'ldi, ey aziz odamlar? Shu narsa qalbimga soladi xatar. Sizga nima bo'ldi, ey aziz odamlar? Shoir Sayfi mehrdan bo'lmangiz yiroq. 5 kunlik dunyoda oqibat kerak. Shoir Sayfi mehrdan bo'lmangiz yiroq. 5 kunlik dunyoda oqibat kerak. Bir narsa qalbimni tirnaydi biroq. Sizga nima bo'ldi, ey aziz odamlar? Bir narsa qalbimni tirnaydi biroq. Sizga nima bo'ldi, ey aziz odamlar? Sizga nima bo'ldi, ey aziz odamlar? Sizga nima bo'ldi, aziz odamlar?